Assalomu alaykum, ay kanalimiz a'zolari, mehmonlariga. Mana xudo xolasa biz Marg'ilon shahar Qo'shtepa tumaniga 220 da ishlaydigan poddonga qo'yadigan stanogimiz 19x39 razmerda. 220 lik meshalkasi bilan birgalikda qo'ydik. Xudo xolasa ishlatib, mana rastvorlar tayyorlab, biz qo'shga tayyorgarlik qilyapmiz. Mana shu 220 da ishlayapti meshalkasi, mana rozetkaga chiqib qo'yganmiz. Kimga mana shunaqa stanoglar qiziq bo'lsa, videoga bizdan like chan taqillatib qo'yasizlarda, obuna bo'lib qo'yasizlar, obuna bo'lmaganlar kanalga. Ekranda telefon raqamlar bor, bemalol murojaat qilaverasizlar, narxlarini kelishilgan holatda. Ustanovka dostavkasigacha kelishilgan holatda qilib beramiz, xudo xolasa. Tarish qo'shni boshlaymiz endi. Bo'lsa mendan soling. Hozir bu yerda turk. Abi kabellar nobobligi uchun pasayib ketyapti, shuning uchun ozroq rastvor tayyorlayapmiz. 220 da tok, 220 to'liq bo'lishi kerak. Ko'pchiligida 170, 180, 150 voltda ishlamaydi. 220 to'liq voltda ishlaydi bu apparatlarimiz. Apnariga apparatlar ham shu holatda ishlaydi. 220 to'liq bo'lishi shart. Bo'lmasa stanogimiz quvvat yetmaydi 220 dan pastiga. Hozirda 170, 180 volt tokda ishlab turibdi. Rastvorda ozroq tayyorlanyapti. Hozir qurish jarayonini ham ko'rsatamiz, xudo xohlasa. Qo'shlarni video olishdi. Hozir kuytirganimiz. Gapirib ham turamiz, yo bezga qo'yaveramiz. Nima deysiz kerak? Mana kuyishni boshladik. Sizga aytmasa ekanda bo'lmasa. Mana solaveram. Ha, solsa. Bunda kitmancha aytmadim. Ha? Mana qaysi vibrator? Ikki araba sig'maydi. Hozir. Bo'ldim. Yo'q, mana degrotga qilib qo'yish kerak-da hozir.